Muxolifatchi blogerni qo'lga olish uchun Belarus osmonidan uchib o'tayotgan samolyot yerga qo'ndirildi. 23 may kuni Afinadan Vilniusga reysni amalga oshirgan Ryanair aviakompaniyasi samolyoti bortda mina joylashtirilgani haqidagi yolg'on signal tufayli dispetcher tomonidan Minsk aeroportiga yo'naltirildi. Samolyotga qo'nguniga qadar MiG-29 qiruvchi samolyoti hamrohlik qilib bordi. Reuters agentligi xabariga ko'ra, aeroportda muxolifatchi jurnalist Roman Protasevich va uning sevgilisi Sofiya Sapega qo'lga olingan. Bu voqea nima sababdan sodir bo'ldi? Roman Protasevich asli kim? Uni qo'lga olish uchun Belarus nima sababdan bunday qaltis yo'l tutgan? 26 yoshli Protasevich muxolifatchilarning birinchi raqamli resursiga aylangan Belarus hukumati tomonidan ekstremistik tashkilot deb e'lon qilingan Nexta Telegram kanali asoschilaridan biridir. Ushbu kanal 2020 yil bahor oylarida Belarusda bo'lib o'tgan namoyishlarni eng tezkor va birinchilardan bo'lib yoritgan va Lukashenkaga ochiqdan-ochiq muxolifatda harakat qilgan. Nexta Telegram kanali namoyishchilar bilan militsiya va harbiylar o'rtasidagi eng jiddiy to'qnashuvlar gacha joylab borgan. Namoyishlar paytida ushbu kanal kundan-kun ommalashib boravergan. Avgustdagi prezident saylovlaridan so'ng kanal obunachilari 300 mingdan 1.8 millionga yetgan. Bu esa o'z-o'zidan amaldagi hukumatni jiddiy xavotirga solgan. 2020 yil kuzida Belarus sudi tomonidan Nexta ekstremistik Telegram kanal deya e'lon qilindi. Shundan so'ng biror Belarus fuqarosi ushbu kanaldan biror maqola repost qilsa, ya'ni yaqinlariga ulashsa, o'sha fuqaroga ma'muriy yoki jinoiy ish ochilish xavfi paydo bo'ldi. Jurnalist Protasevichning o'zi 2019 yildan beri Polshada istiqomat qilgan va 2020 yilda Varshavadan siyosiy boshpana so'ragan. Belarusda jurnalistga qarshi 3 modda bo'yicha jinoiy ish ochilgan. Ulardan biri bo'yicha 15 yillik ozodlikdan mahrum etish jazosi nazarda tutilgan. Havo kemasining majburiy qo'ndirilishiga qaytadigan bo'lsak, samolyot Litva havo kengliklariga kirishiga 2 daqiqa qolganida Minskka tomon yo'naltirilgan. Uning yo'lovchilari Minsk aeroportida 7 soat vaqt o'tkazgach, parvozni davom ettirish uchun qo'yib yuborilgan. Reys Vilniusga 6 nafar yo'lovchini Minskda qoldirib uchgan. Ko'rinib turibdiki, hukumatning maqsadi samolyotdan jurnalist va uning hamrohini tushirib qoldirish bo'lgan. Biz bortdan Belarus KGBning bir necha agentlari ham tushib qolgan deb hisoblaymiz, degan Ryanair ijrochi direktori. Yevropa Minskka javob qaytarmoqda. Belarus ustidan parvozlar to'xtatilib, Yevropa ittifoqi Belarusga tegishli Belavia uchun yopilmoqda. Yevropa ittifoqi yetakchilari dushanba kungi sammitda qit'a hududidagi barcha aviatashuvchilarni Belarusga parvozlar va ushbu mamlakat ustidan uchishlarni to'xtatishga chaqirdi. Bundan tashqari, ular belaruslarning samolyotlari Yevropa havo hududida parvoz qilishi va ittifoq mamlakatlari aeroportlaridan foydalanishini taqiqlash bo'yicha zarur choralar ko'rishi bo'yicha ko'rsatma bergan. AQSh davlat kotibi Antony Blinken esa samolyot majburan qo'ndirilishi va jurnalist hibsga olinishini shokka soluvchi akt deb atagan. Protasevichni zudlik bilan ozod etishni talab qilgan. AQSh davlat kotibining so'zlariga ko'ra, prezident Jo Baydenning ma'muriyati sheriklar bilan Belarus hukumatiga nisbatan kelgusida qanday qadamlar tashlanishini muvofiqlashtirmoqda. Uning bayonotida yo'lovchi samolyotga hamrohlik uchun harbiy aviatsiya qo'llangani jiddiy xavotirga solishi hamda tekshiruv o'tkazishni talab qilishi qayd etilgan. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi rasmiysi Mariya Zaxarova G'arb davlatlarining Ryanair reysi bo'yicha berayotgan baholarga qo'shilmasligini bildirgan. G'arb Belarus havo kengliklarida ro'y bergan hodisani shokka tushiruvchi deb atayotganidan shokka tushmoqdaman. Yoki barcha holatlardan shokka tushish kerak. AQSh so'rovi bilan Boliviya prezidenti samolyoti Avstriyada majburan qo'ndirilishidan ham yoki shu kabi boshqa holatlarning hech biridan shokka tushmaslik kerak, deya yozdi u Facebookdagi sahifasida. Lukashenko Ryanair reysining to'xtatilishi bo'yicha ilk bor izoh berdi. Pul Pervova Telegram kanalida ma'lum qilinishicha, Lukashenko qonun doirasida harakat qilib, barcha xalqaro qoidalarga rioya etgan holda odamlarni himoya qilgani haqida aytgan va layner Belarus qurolli kuchlarining MiG-29 rusumli qiruvchi samolyoti tomonidan majburan qo'ndirilgani haqidagi gaplarni mutlaqo yolg'on deb ta'kidlagan.